tungi enurez to'g'risida mana o'zbekiston telekanalida bir necha marotaba chiqishlar qildim tungi enurezni davolash bo'yicha o'ttiz besh yillik tajribaga egamiz tungi inurez bo'yicha mana doktor jailivning klassifikatsiyasini mana ya'ni kasallikni turini sinflanishini mana e'lon qilganmiz birinchi marotaba mahalliy ilmiy anjumanlarda bu ikki minginchi yilda e'lon qilingan lekin keyinchalik bir necha marotaba buni shu holat bo'yicha youtube demak mahalliy televideniyada chiqishlar qilganmiz hop tungi enurezning doktor jayli bo'yicha klassifikatsiyasi nima beradi amaliyotda nima beradi ma'lumki tungi juda ko'p holatlarda turini aniqlay olmay qolamiz va shuning uchun davolanish samaradorligi tushib ketadi agar biz davolanishni yuqori samarada o'tkazishni xohlasak albatta to'liq tekshiruvlardan o'tkazish kerak va tungi enurezning demak turini aniqlashimiz zarur op tungi enurezni aniqlash uchun qanday tekshiruvlar o'tkazish kerak bir eslatib o'taman doktor jalili bo'yicha tungi enurez qanday demak sinflanadi avval ko'rsatuvda ham bo'lgan mana hozir yana bir qator ko'rsatib o'taman mana tungi enurezdi demak mana ko'rinyaptimi ko'rinyapti va nimada ham aniq bo'ladi demak nevrotik turi bor disgarmonal turi deyiladi bu o'sha uydagi janjallar cən stresslar oqibatida soppa sog' bola demak tunda suyib qo'yishni boshlaydi bu stresslar o'tib ketgandan keyin o'z uz o'zidan yo'qolib ketadi alimentar turi noto'g'ri ovqatlanish ko'p suvli iste'mol qilish siydiradigan gazli ichimliklar iste'mol qilish oqibatida va infeksion turi bor infeksion turi bu qisqa yoki surunkali demak siydik yo'llarida infeksion oqibatda kelib chiqishi mumkin bu holatlarni aniqlash uchun qanday tekshiruvlar o'tkazish kerak va shu tekshiruvlar orqasida qaysi turligini aniqlab olsak bu turga qarab turib davolanish uslublari har xil bo'ladi masalan nevrolog turida davolangan dori darmonlar demak alimentar turiga umuman foyda bermaydi infeksion turda berilgan dori darmonlar demak o'z navbatida masalan organik turlariga yordam bermasligi uchun yana qaytarib aytaman tungi enurez bu faqat neyvropatologni demak kasalligi faqat nevropatolog davolaydi buni chunki tungi unue boshqa mutaxassislar davolab yaxshi natija ololmaydi avvalgi ko'rsatuvlarimizda aytdik enurezlardi juda ko'p mutaxassislar davolaydi urologlar nefrologlar androloglar ginekologlar pediatrlar psixiatrlar va psixoteraplar terapevtlar lekin shu tungi enurez bu neyr kasalligi davolash buni tungi enurez bilan boshqa farqi nimada bu to'g'risida ham demak gapirib o'tganman bugungi kundagi mavzuyimiz tungi enurezni samarali davolash qanday amalga oshiriladi demak mana endi funksional turlarini aytdik organik turlarida mana markaziy turi markaziy turi bosh miyaga bog'liq demak bosh miyani turli tuman organik kasalliklarida demak aniqlanadi keyingi turi mana o'rta turi demak bel umurtqasidagi turli tuman kasalliklarda aniqlanadi va periferik turi bu siydik xaltasiga bog'liq bo'lgan turni aralash turlari bor endi bu qaysi turligini aniqlash uchun nima qilishimiz kerak qanday tekshiruvlar amalga oshirishimiz kerak buni hozircha bu yerga qo'yib qo'yib turaman demak qanday tekshiruvlar amalga oshirishamiz birinchi o'rinda mrt tekshiruvlari mrt bosh miyaniki va bel umurtqasiniki bo'lishi kerak mrt tekshiruvlarida biz nimalarni aniqlay olamiz mana bu yerda ko'rinyapti demak o'sha umurtqadagi demak spina bifida ya'ni umurtqa kanalida bu yerda ozgina demak bitmaganlik holati bor o'tkir o'simtalarini ati demak birikmaganlik holati mana bu yerda besh mm. yarim millimetrga endi mana bu mskda ham bilinadi mskda ham bilinadi три d rejimda shu sizlar oson bo'lishi uchun ko'rsatib qo'yyapmiz lekin bu три d rejimdagi ko'rsatkichi ham baribir mrtchalik ko'rsata olmaydi shuning uchun mrtda bu yaxshi ko'rsatkich demak bu de, yerda обязательно bosh miyani mrtsi va bel umurtqasini mrt, bir, MRT cd xaltasini ultratovush to'lqinlarini tekshiriladi va undan keyingi tekshiruvlar bu bosh miyani elektro enspogrammasi chunki ko'pincha tungi enurezlar paraksizmal ya'ni o'sha şey, qo'qqisdan keladigan buzilishlar oqib sifatida ham kelishi mumkin ya'ni bu tarvasa sindromlariga yaqin bo'lgan paraksizmal buzilishlarga xos bo'lgan ko'rsatkich hisoblanadi ho'p endi aralash turi demak hammasi birgalikda kelishi mumkin demak qilinadigan tekshiruvlar demak markaziy turda demak eg nima o'rta turda demak aniqlash uchun markaziy turda mrt eg o'rta turda aniqlash uchun demak mrt va periferik turida uzi analizlar va shu tekshiruvlar hammasi o'tishi kerak shu tekshiruvlarni bilib olgandan keyin kasallikni qaysi turi aniqlanganligiga qarab davolash qoliplari demak ishlatsa bo'ladi bizda shu o'ttiz besh yildan beri shu har bir turi uchun alohida davolash qoliplari tashkil qilingan va ularni samaradorligi juda yuqori endi funksional turlarida qanday tekshiruvlar o'tkaziladi funksional turlarida nevrotik biz albatta bolalar psixologi gaplashish kerak alimentar turida demak dietolog maslahatlashish kerak dietolog qanday ovqatlar yeyish kerakligini tushuntirish kerak va ja, o'zini diagnozini qo'yish kerak yeb yurgan ovqatlarini tahlil qilib turib bolani ratsionini va alimentar infeksion turida demak o'sha bolani sidik tahlil qilinib u yerda surunkali yoki demak o'tkir qisqa muddat davom etuvchi yoki uzoq davom etuvchi infeksiya turlari aniqlanishi kerak shular aniqlangandan keyin demak bu davolanish samaradorligi yuqori bo'ladi doktor <laughs> jalining tugi davolash klassifikatsiyasi bo'yicha tekshiruvlar o'tkazilsa demak davolash qoliplari demak nihoyatda samarali natija beradi endi har bir turi uchun ham davolash qoliplari bormi ha davolash qoliplari bor bu to'g'risida ham biz alohida ko'rsatuv qilib chiqamiz ko'rininglar <laughs> demak masalan deylik markaziy turuvchi uchun ishlatiladigan dori darmonlar majmuasi periferik turida ishlatish keragi yo'q chunki markaziy tur uchun ishlatiladigan dorilar masalan periferik turda ishlatilganda sidik xaltasini zar zararlantirishi mumkin masalan neyroprotektorlar sidik xaltasida demak surunkali buyrak surunkali demak surunkali buyrak yetishmovchiligi keltirib chiqarishi mumkin va demak sidik xaltasida shamollash o'choqlarini stimullab qo'yadi endi o'rta turida ishlatiladigan dorilar demak bosh miyadagi turli organik holatlarni og'irlashtirib yuborishi mumkin masalan o'rta holatda ishlatiladigan preparatlar qo'llanilganda demak bosh miyada yo tutqanoq bo'lib qolishi mumkin yoki boshqa bir muammolarni kuchaytirib yuboradi shuning uchun har bir turi uchun alohida endi periferik turida demak o'sha kasallikni qaysi turi aralash turida qaysi turi ko'proqligiga qarab shu yani, uh, dar dar bir biriga moyil bo'lgan nisbat olinadi shu narsalarga e'tibor berish kera nevrotik turi bu juda oson davolanadi dori darmonlarsiz oddiy suhbatlarda ham davolansa bo'ladi alimentar turi ham bunda kuchli dori darmonlar ketmaydi infeksion turi albatta bu yerda ba'zi bir holatlarda demak urologlar bilan maslahatlanadi uh, bu yerda sof infeksion turi emasda sof infeksion turi bo'lganda edi bu o'sha urologlar o'zi davolardi bu yerda o'sha ham urologicheskiy ham nevrologiheskiy qisman qo'shilib keladi shuning uchun bu infeksion turi deb aytiladi yoki bu turli tuman infeksion kasalliklarda kelib chiqishi mumkin shuning uchun shu holatlarni aniq bilib olinsa yaxshi bo'ladi shuning uchun ko'pincha o'sha bemorlarni o'zlariga patsientlarni ota onalariga shu albatta doktor jayli bo'yicha klassifikatsiyasi bo'yicha qanday bu tashxisni qaysi turligini hech bo'lmasa o'zi uchun bilib olsa davolanish ancha yaxshi kechadi olloh shifo bersin hammaga